Nima sababdan bavosil vujudga keladi? U zo'rayib ketmasligi uchun nima qilish kerak? Bavosilda qaysi mashqlarni bajarish profilaktik ta'sir ko'rsatadi? Ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling va mazkur muammoni bartaraf etishga yordam beradigan ma'lumotlar haqida bilib oling. Bavosil hozirgi kunda ko'plab insonlar muammosiga aylangan. Kasallik intensiv, ya'ni jadal og'riqlar bilan o'tadi. Bu esa insonlarga noqulaylik tug'diradi. Xo'sh, bavosil qanday sabablarga ko'ra rivojlanadi? Bavosil to'g'ri ichakdagi venalarning varikozli kengayishi sababli yuzaga keladigan kasallikdir. Agar kengaygan venalar chiqib osilib qolsa, bu tashqi. Ichkarida bo'lsa, albatta ichki bavosil hisoblanadi. Ba'zida esa to'g'ri ichakning ham tashqi, ham ichki venalaridagi o'zgarishlar sababli aralash turi ham uchrab turadi. Bavosil yurganda va o'tirganda kuchayadigan og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Shuningdek, og'riqli hislarda defekatsiya kuzatiladi. Og'riqlardan tashqari to'g'ri ichakda achishish va qichishish hislari ham yuzaga kelishi mumkin. Ich kelishi qon bilan kuzatilishi mumkin. Tabiiy savol tug'iladi. Bavosil qanday sabablarga ko'ra yuzaga kelishi mumkin? Uzoq o'tirish. Bunda tananing tortishish kuchi markazi to'g'ri ichakka to'g'ri keladi. Doimiy ich qotishi. Bu to'g'ri ichak tomirlarining zo'riqishiga olib keladi. Og'ir narsalarni ko'tarish. Bu ham to'g'ri ichak zo'riqishiga olib keladi. Homiladorlik va tug'ruq jarayonlari ham to'g'ri ichakda joylashgan tomirlar devorlarining shikastlanishiga sabab bo'ladi. Achchiq va o'tkir ta'mli taomlar iste'mol qilish. Noto'g'ri ovqatlanish. Bu ovqat hazmining buzilishi va to'g'ri ichak shilliq qavati holatining yomonlashuviga olib keladi. To'g'ri ichakka turli mexanizm ta'sirlar qon aylanishi buzilishiga va natijada bavosil yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Xo'sh, uning oldini olishga nimalar yordam beradi? Bavosil yuzaga kelmasligi uchun quyidagi qoidalarga amal qilish kerak. O'tirib ishlash jarayonida tana holatini tez-tez o'zgartirib turish kerak. Bundan tashqari, tos mushaklarini chiniqtiruvchi mashqlarni bajarish, ya'ni shu soha mushaklarini tortib, so'ng bo'shashtirish kerak. Qulay fursat tug'ilishi bilanoq harakat qilish darkor. Dam olish kunlari esa sport bilan shug'ullanish, ko'proq piyoda yurish lozim. Shaxsiy gigiyena qoidalariga ham rioya qilish muhim. Albatta, har kuni iliq dush qabul qilish va muammoni yumshatuvchi kremlardan foydalanish kerak. Shuningdek, ich qotishiga yo'l qo'ymaslik zarur. Buning uchun kletchatka, ya'ni sellulozaga boy ovqatlar tanovul qilish kerak. Ich qotishini keltirib chiqaruvchi mahsulotlar iste'mol qilishdan saqlanish zarur. Yetarli miqdorda suyuqlik ichish ham maqsadga muvofiqdir. Qattiq sovuq qotishdan va og'ir jismlarni ko'tarishdan ham qochish kerak. Bu faktorlar nafaqat bavosilni keltirib chiqaradi, balki mavjud muammoning zo'rayishiga ham olib keladi. Bundan tashqari parazitli kasalliklar bilan kasallanishdan ham ehtiyot bo'lish zarur. Qichishish yoki dermatit kabi teri bilan bog'liq muammolar paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaslik lozim. Bavosilning oldini olish uchun to'g'ri ichak holatini stabillashtiruvchi, ya'ni me'yorda ushlab turuvchi, tomirlar va mushaklarni mustahkamlovchi, shish va bo'rtmalar hosil bo'lishiga to'sqinlik qiluvchi maxsus mashqlarni bajarish kerak. Mashqlarni shifokor ko'rigiga borishdan oldin bajarish mumkinmi? Agar kasallik belgilari paydo bo'lgan bo'lsa, unda kasallik qaysi bosqichda ekanligini aniqlash uchun shifokor ko'rigiga borish shart. Agar kasallik qo'zg'atuvchi omillar bo'lsa-yu, lekin hali kasallik belgilari bo'lmasa, unda bavosil yuzaga kelishining oldini olish uchun mashqlarni bajarib turish kerak. Sizlarga bir nechta shunday mashqlar haqida gapirib beraylikmi? Demak, quyida bavosilning oldini olish va mavjud kasallikni zo'raytirmaslikka yordam beruvchi bir nechta mashqlarni keltirib o'tamiz. Stulga o'tirgan holda orqa tomon mushaklarini taranglashtirib, so'ng bo'shashtiring. Polga belingiz bilan yoting va avval o'ng oyog'ingizni ko'tarib tushiring, so'ng chap oyog'ingizni. Endi xayolan velosiped haydang. Polda yotgan holda oyoqlaringizni sal ko'tarib, xuddi velosiped haydayotgandek harakatlar bajaring. Yana bir harakat to'g'ri ichak faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi. Bunda belingiz bilan yotgan holda oyoqlarni cho'zib, qaychi harakatini bajaring. Yana yotgan holda oyoqlaringizni tizzalarini bukkan holda qoringa mahkam bosing. So'ng avvalgi holatga qayting.
Har bir mashqni kuniga bir necha marotaba bajarish mumkin. Shuningdek, bu mashqlarni ertalabki badan tarbiya mashqlari qatoriga ham qo'shib, har birini 10-15 martadan bajarish mumkin. Stulda o'tirgan holda mushaklarni taranglashtirib, bo'shashtirish mashqini esa ish joyida ham bajarish mumkin. Bu orqali bavosil yashashiga xalaqit berasiz. Bugungi mavzu haqida qanday fikrdasiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarni ham o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling.